innovatsion rivojlanish hamda sog'liqni saqlash vazirliklari tomonidan amalga oshirilayotgan Xitoyning Zhifei Lancome Biopharmaceutical kompaniyasi tomonidan yaratilgan JF2001 vaksinasining 3-chi faza sinovlari davom etmoqda. Bugungi kunga qadar skriningga kelgan ko'ngillilar soni jami 7123 nafarni tashkil etdi. Ulardan 3133 nafar ko'ngilli vaksinaning 1-chi dozasi bilan va 6 nafar ko'ngilli vaksinaning 2-chi dozasi bilan emlandi. Vaksinani olish uchun 18 yosh va undan katta bo'lgan ko'ngilli fuqarolar Toshkent shahridagi 5 ta muassasada qabul qilinmoqda. Vaksina sinovlarida ishtirok etish istagida bo'lgan fuqarolar Innovatsion rivojlanish vazirligining Mininnovation.uz saytiga kirib, COVID-19 ga qarshi vaksina sinovlari tugmasi orqali qisqa savolnomani to'ldirishlari talab etiladi. So'rovnomadan o'tgan ko'ngillilar agar barcha talablarga javob bersa, ularni ilmiy tadqiqotda ishtirok etishga taklif qilinadi. Mazkur Xitoyda ishlab chiqarilgan vaksina vaksinalarning rekombinant oqsil turiga mansub, ya'ni virusning bir bo'lagi yuqori texnologiyalar asosida virussiz ko'paytirib olishga asoslangan. 1-chi va 2-chi faza klinik sinovlarida ZF2001 vaksinasining nisbatan yuqori xavfsizlik profiliga ega ekanligi aniqlangan. Shu bilan birga, hozirgi kungacha O'zbekistonda mazkur vaksina bilan emlangan fuqarolarimizning sog'lig'i bilan bog'liq birorta ko'ngilsiz holat qayd etilmadi. Ta'kidlash joizki, ko'ngillilar butun sinov davriga sug'urtalanadi. Tadqiqot ishlari butun davri mobaynida, agar ko'ngilli ishtirokchining salomatligi bilan bog'liq nojo'ya holatlar yuzaga kelsa, tibbiy xarajatlar qoplab beriladi yoki bepul tibbiy xizmatlar ko'rsatiladi. O'zbekistonda o'tkazilayotgan sinovlar muvaffaqiyatli deb topilsa, samarador vaksinaning ommaviy qo'llanilishi virusni tarqalishini keskin kamaytirish va oxir-oqibat uni yengishda asosiy omil bo'lishi kutilmoqda. Yana bir jihat, Innovatsion rivojlanish vazirligining rahbarlari va ularning oila a'zolari ham ZF2001 vaksinasi bilan emlangan. Hozirga qadar ular vaksinaning 2-chi dozasini olib bo'ldi va muntazam tibbiy tekshiruvlardan o'tib turibdilar. Tahlillar ularning barchasida koronavirusga qarshi antitanachalar hosil bo'lganini ko'rsatmoqda. E'tiboringiz uchun rahmat.